orzuing qancha qiyin bo'lsa, orzuingga yetib kelish ham shuncha qiyin. Meni bugun kundagi yutuqlarimning asosiy mezoni bu mana shu qiyinchiliklar. Eng foydali saboqni xatolarim orqali chiqarganman. Muammo har doim bo'ladi. Muammodan qochish kerak emas, hal qilish kerak. Bir yil faqat qarzini yopishga ishladim. Odam orzusini orzudan maqsadga aylantirish kerak. Mani ayolim gazeta tashab, mani doktorni o'q degan. Ba'zi paytlarda men yengilishni, hatto bu yerdan ketishni ham istaganman. Manam, agar kichkinaligimda odamlar menga aytgan gapga ishonganimda, sandilshoda qilolmaysan, baribir ham qiz bolasan, ovqat pishirish, kir yuvish, oilaga qarash o'rgangan, boshqa narsa nimaga senga kerak deb shunaqa so'zlarga quloq solganimda, manam sizlar bilan shu yerda o'tirib shu suhbatni qilmas edim. Biz oilada ikkita farzandmiz. İkkita qiz, singlim mendan 2 yosh kichkina. Ota-onamiz bizni juda yaxshi ko'rishgan, rosa ko'p muhabbatda o'sganmiz. O'qishga ahamiyat berishgan, rivojlanishimizga juda ko'p imkoniyatlar berishgan. Ko'p o'qituvchilar bizga uyimizga kelardi, repetitorlar, maktabga borardim, har xil krujoklarga borardim. Yo plavanie, yo tennis, yo raqsga tushish. Kichkinaligimdan ko'p til o'rganganim uchun, fransuzki, angliski, rus tili o'rganganim uchun orzu qilardim, balki nasib qilsa qachondir dunyodagi eng zo'r universitetlarga o'qigani borsam deb orzuim paydo bo'lgan. Menga shunday aytishardiki, bir har doim pand nasihat berishardiki, bolam yaxshi bo'lsang o'zingga yaxshi. Yomon bo'lsang jamiyatga yomon. Mashaqqat bilan erishasiz yaxshi inson bo'lish uchun. Yomon bo'lishlik oddiy. Bitta ayb ish qilsangiz yomon bo'lsangiz va shunaqa bo'lib qolasiz. Mening ismim Asqar Ali Xuramovich Karimov. 1978-yil 18-fevralda Surxondaryo viloyatini Denov tumanidagi hozirgi yangi qishloq. Eski paytda Moskva kolxozi deyilardi. Shu mahallada tavallud topganman. Aqlimni taniganimdan bilamanki, o'sha chorva, qo'y, mol boqish, tomorqaga qarash, bular hammasi mening zimmamda bo'lgan. Yoshlikdan ota-onam ekanlari ham shaharda ishlashardi. Va uydagi butun ro'zg'or yumushlar men yosh bo'lishimga qaramasdan o'g'il bola bo'lganligim uchun menga qolgan. Momolarim rahmatli shu momolarim tarbiyalashgan. Har qanday yakun bo'lib tuyulgan onlar biz uchun yangi boshlanish nuqtasi bo'lishi mumkin. Har qanday qiyin vaziyat yoki muammolar yangi narsalar o'rganishga yordam berishiga ishonaman. Men Toshkentda 1991-yilda tug'ilganman. Toshkentga biz har yili yozda borardik dadam. Yaqinlarimiz, urf-odatlarimizni unutmasligimiz uchun tez-tez u yerda vaqt o'tkazishimizni istardi. Meni esda qolgan xotiralarim bu buvim va buvam bilan o'tkazgan vaqtlarim bo'lgan, ya'ni dala hovlida. Qibrayda biz u yerda har yili yozda vaqt o'tkazardik. Ertalab uyg'onganimda hamma yer supurilgan, hovliga suv sepilgan bo'lardi. Ertalabki nonushtani bu jonim tayyorlardilar. Ular nonushta tayyorlashni, turli mevalardan kompot, murabbo yopishni yoqtirardilar. Buvam esa bu vaqtda ekinlarni sug'orardilar. Bu mening eng yorqin, hayotimdagi eng yorqin xotiralar. Hali ham yodimda. Bog'imizdagi malina tamini hali ham eslayman. O'shanda oppoq ko'ylagimga shotut sharbati to'kilib ketgan. Keyin men uni yuvib ham ketkiza olmagandim. Birinchi biznesimni boshlaganimda men 8 yosh edim. Mahmud degan og'aynim bor. Shu bola bilan men ko'chaga chiqib, mashina yuvardim. Biz Mahmud bilan denjiga pul yig'ganmiz. Xullas har kuni chiqib, chelaklardan kir suvni ishlatib, oynalarni yuvganmiz. Bu mening birinchi O'zbekistondagi ishim bo'lgan. Rakat mahallada esa Aske bozorga chiqardim.
askerga borib narsalar sotardim-da. Tovarlarni esa ipodromdan olardim. U nima tovarlar bo'ladi? Bankaga kirishkilar sotardi. Har xil narsalar sotardik. Askerga kelib pattachilib bizni haydashardi. Odamlar yetardi. Ishlagin, pulingni topgin. Bunda esa, sen shunaqa odamni bolasisan. Mahallada nima deyishadi? Uyat bo'ladi, ishlamagin, chiqmagin deb gapirardi bu. Bir kuni shunaqa voqea bo'lganki, men askerda turib sotayotganimda bizni shopirimiz kelgandi. Bobur yig'ishtirgan seni, ana bugungi turibdi. Hamma narsani yig'ishtirgan. Yo'q, ketmayman degan bu. Yo'q, ketasan. Bugunni kutib turibdi degan. Keyin bugunga kelganda hamma narsalaringni olsam, bamdan ketasanmi degan. Bo'ldi, hamma narsamni olsangiz dedim, pulimni bersangiz, shundagina ketaman deganman. Hamma narsamni sotib olishgan, keyin ketganman. Dunyoning top universitetlari degan kitob bor edi. O'shda Oxford, Cambridge, Harvard, Stanford, Princeton to'g'risida o'shdan bilganman. Dunyoda shunaqa universitetlar borligini. Ota-onam har xil yo'nalishdagi o'zimizni sinash uchun imkoniyat berishgan. O'shdan bir narsani tanlab olib, yoqqaningni tanlab olgan. Pianino o'ynash menga yoqmasdi. Shuning uchun pressing qilib o'tirasan, pianino o'ynaysan, naqa deb etishmagan. Lekin bir narsa qilish kerak edi, lekin yoqqaning bo'lsin, lekin qilishing kerak deb har doim bizga maslahat berishgan edi shu to'g'risida. Bu jonim odatda juda erta, ya'ni soat 5 da hammadan avval uyg'onardilar. Ular doim aytardilarki, erta tongdan har qanday ishga ulgura olasan. O'shanda men bu gapni tushunmasdim. Doim onamga "Oyjon, nega? Yana biroz uxlasak bo'ladi-ku. Ozgina uxlab olishni istayman", derdim. Bu jonim esa hech kimni uyg'otishni istamay, nonushtani o'zlari tayyorlardilar. Ular hamma ishlarni erta tongdanoq qilishga ulgurardilar. O'shanda yaxshi tushunmaganman, ya'ni ularni bu odatlarni bugungi kunga kelib tushundim. Bolaligimda 17 maktabga borganman. U yerda 1 yil o'qiganman. Sinfdoshlarim borasida juda omadim kelgan. Ular bilan hali ham gaplashib turamiz. Munosabatlarimiz juda yaxshi. Jismoniy tarbiya o'qituvchimiz juda mehribon edi. Ular bir gapni tez-tez takrorlardi. Har doim sport bilan shug'ullaning, izlaning. Odam har doim harakatda bo'lish kerak. Inson tanasi bir yerda harakatsiz o'tirish uchun mo'ljallanmagan, derdi. Men buvimdan ham, dodamdan ham birga yashaganman. Ota-onam va buvim, dodam. Men dodamdan juda yaqin edim. Birinchi nevaralar bo'lganman. Yoshligimda ularga qarab men ana kuchli odam ko'rardim-da. Dodamdan ko'p narsalarni o'rganganman. Ko'p narsalarni so'rardim. Yoshliklardan so'rardim, ishlarni so'rardim. Umuman olganda men juda ham yaqin edim dodamdan. Odamlar meni juda ham qiziq odam. Yoshliklardan elektronikaga qiziqqanda. O'zi birinchi professorlari injener bo'lgan, ikkinchisi o'zi ekonomist, торговляда Moskvada o'qiganlar. 92-93 yildan beri bizda o'zi kompyuter bo'lgan. 98-yilda esa biz internetga ulanganmiz. Ulanganimdan keyin menga yangi dunyo ochilgan, odamlar menga tushuntirib berganlar, internet nimaligini, imkoniyatda qanaqa ochilayotganini, kelajakda internet kuchayib ketishini tushuntirib berganlar. Meni qiziqtirib aytganlar. Bo'ldi, IT-ga borasan deganlar. Oilada asosan buvam juda ko'p kitob o'qirdilar. Ulg'aygach yoz oylarida mehmonga kelganimda uylarida katta kutubxona bo'lardi. U yer men uchun qandaydir Disneyland degandi. Kutubxonadagi turli mavzudagi har qanday kitobni o'qish mumkin edi. Buvim shifokorlar. Shuning uchun tibbiyotga oid juda ko'p, ya'ni yurak endokrinologiyasi va boshqa asarlarni topish mumkin edi. Yana kutubxonadan tarixiy kitoblar ham joy olgandi. Buvam ko'pincha o'qi, ilm ol, bunda senga hech narsa xalaqit qilmasin, derdilar. Qayerdadir xato qilish mumkinligi yoki qiyinchilik seni to'xtata olmasin. Har bir holatda ham urinib ko'r. Agar bu ish sen uchun emasligini anglaganingdan keyingina, mayli, o'sha ishdan voz kechishing mumkin, derdilar. 1995-yilda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalashtirish injenerlar institutining gidromelioratsiya fakultetiga o'qishga kirganman va 15 yoshimda aytardimki, men Amerikada o'qiyman. Va 35 yoshimda men doktor nomi bo'laman, texnika fanlari doktori bo'laman degan bir orzuim bo'lgan. Va
3 kursga o'tganimdan keyin faqatgina ingliz tili o'qishga Amerikaga ketish uchun tayyorgarlikni boshlaganman. Ya'ni o'sha tadbirlar, har xil o'sha volontyorlik ishlarini sal chegaralab boshlaganman. Chunki oliy maqsad ilm olish kerak, o'qish kerak. Shu British Council'da, Axels'da shu kitoblarni ko'rganimdan keyin menga eng yoqqan joy Harvard bo'lgan edi. Lekin men bilardim, o'tga juda qiyin kirishdi. Lekin ichimda o'shinda yonib qolganman-da, ichimda shu orzuim bo'lgan. Hammaga ham gapirmaganman, o'zim ichimda faqat oyim bilan odamga aytganman, o'shitga kirish uchun nima qili, nimani ustida ishlaydi, o'ylab, maqsad qilib juda ko'p ishlaganman. Kutubxonadan kelganimdan keyin hamma universitetlarni qarab, orzu qilib, kitob o'qib, ko'rib, oyimlar odamga kelib aytganman. Amerikaga borib, Harvard universitetiga kirgim kelyapti deb aytganman. O'shanda rosa qo'rquvdim, kulishadim o'zimdan. Aytganimdan keyin odam bilan oyim, "Mayli bolam, agar seni shunaqa orzuing bo'lsa, intilishing bo'lsa, o'zingni ustingdan ishlagin. Qancha bizda kuch bo'lsa, senga shuncha yordam beramiz. Lekin seni hammasi seni qo'lingda. Agar xohlayman desang, qila olaman desang, obязательно qila olasan. Bu narsani orzu qilmaysan, men bu narsani orzu qilasan. Qiz bolaga bu narsa to'g'ri kelmaydi. Qiz bolaga faqat uy joy, erim, bola chaqam deb mana shunaqa orzu qilishing kerak deb aytishmagandi. 2000-yilda ota-onam meni Avstraliyaga yuborishdi, Sidneyga. Paula Kennedy degan bitta ayolni uyga tushgan. Meni kutib olgan, uyga olib kelgan. Keyingi kuni men esimda bor, shundoq ko'zimni ochganman deb taqillatayotgan, ishimni kimdir taqillatayotgan bo'lgan. Shundoq og'zi ko'zimni ochib, tushunmay qolganman. "Ha, bo'ldi, aya, xotishaman" degan. Keyin menga aytgan, "What?" degan, ingliz tilida nima degan. Hozir tushaman deganman, lekin shunday yana ko'zimni ochganman, tushunganman. Men O'zbekistonda emasman, men Avstraliyadaman. Bu yerda ota-onam yo'q, adamlar yo'q, dodamlar yo'q, bo'g'imlar yo'q. Bu yerda bitta o'zim bor. Bayasimda bor, shu yotgan joyimda ko'z yoshim chiqib ketgan. Nima qilib qo'ydim? Qatki kelib qoldim. Nima qilaman bu yerda? ingliz tilida javob berganman. "Bo'ldi, bo'ldi, hozir tushaman" deganmandi. Tushganman, mana o'sha ayol kishi ko'rib, "Ko'zing nimaga qizil?" degan. Uyalganman nima deyishga. Yig'laganman. Eng qizig'i, men O'zbekistondan kelganimda men boshqa madaniyatdan boshqa, meni millatim boshqa, boshqacha tarbiya olganman. Ular boshqacha tarbiya olishgan, ularning madaniyati boshqacha. Eng qizig'i, kelganimda oyog'imni kiyimimni yechmagin degan. Men aytdim, "Yo'q, men yechmasdan kira olmayman. Avstraliyada ko'p oilalarda oyoq kiyimini yechmaydi uyga kirganda. Shunda o'zini oyoq ko'chadagi oyoq kiyim bilan kirib ketaveradi. Bizda esa bu mumkin emas. Endi menga aytgan, "Ki, bemalol oyoq kiyimingdan kirib ketavergin" degan. Men kira olmayman derdim. Har doim aytadi, "Yo'q, yo'q, yechmagan, yechmagan." 2 haftadan keyin o'rgatib qo'ydim. Men yechaman, u ham keyin hamma kim kelsa hammaga yechtiradi. Amerikaga kelganimda 14 yoshda edim. O'shanda buni ahamiyatini tushunmaganman. Chunki men uchun har qanday o'zga yurt mutlaqo begona edi. Yoshligimda ko'p narsani tushunmaganman. Vatanimiz va Amerika o'rtasini Yevropa hamda okeanlar ajratib turishini bilmaganman. Ilk kelgan vaqtlarimda hech kim meni tilimni tushunmasdi. Avvaliga bu narsa menga yoqmagan. Do'st orttirishim qiyin bo'ldi. Yaqinlarimni sog'inardim. Oyim va dadam, ukalarim yonimda bo'lsa ham, menga ko'p narsa yoqmasdi. Tuni bilan yig'lab chiqardim. Dadamga bu yerda yashashni istamayman. Yurtimizga, buvam va buvamni oldiga ketaylik derdim. O'sha paytda dadam menga javob berish uchun juda uzoq o'ylanib qolgandilar. Keyin esa qarshimga o'tirib, menga shunday degandilar. "Yaxshi, ketishni istasang, avval o'qishni tugatib, diplom ol. Uni menga ko'rsat. Keyingina O'zbekistonga, Toshkentga qaytishing mumkin" degandilar.
maktabga kirganimdan boshlab men o'sha yoz oylari yoki dam olish kunlari o'sha Toshkent shahrida Chorsuda Mardikor bozorida ishlardim. Tong sahar 5 ta metro ochilar edi. Qo'limda inglizcha, ruscha lug'at bo'lar edi. Va o'sha paxta kor stansiyasidan almashib Chorsuga chiqib, men bozorga chiqardim. Qo'limda faqat shu lug'atni o'qib borardim har doim. Chiqqaningizdan keyin u yerda bozor. Ya'ni kim nima ish bersa, birinchi bo'lib mashinaga o'tirib olardim, kirib. Nima ish bo'lsa ham ishlayman. Men bugun kelganmanmi, ishsiz qaytib ketmayman. Va buni orqasidan o'sha singillarim bordi, ukam bordi, o'qitishim kerak edi. Shahar sozligidan tortib, masalan, beton quyish, uy qurish, ustaga yordamchi, asosiy ishlar shu ustaga yordamchilik ishlar bo'lgan. O'sha bir hafta ishlab, bir vodiydan kelgan ustaga yordam berganman. Haliki uy egasi pul bermagan. Va eslayman, o'sha usta yig'lab menga pul topib berib, yarimini sen men lafs qilib olib kelganman deb shunaqa voqealar ham bo'lgan. Lekin institutda hech kim bilmasdi buni. Chunki institutda men a'lochi, tashkilotchi va qanaqa tadbir bo'lsa har doim oldinda Bodimzor mahallasida ammamdiki turardik ukam ikalamiz. Mani etigim bo'lardi qish fasli. Etigim bo'lardi rahmatli dadam o'sha etikni tikaverib, hali etik teshilib qolgan. Endi shunchalik bo'lganki, men etik olishga qurbim yetmaydi. Chunki u pulni iqtisod qilib ukamga berishim kerak, u o'qish kerak. Qarangki, Bodomzor mahallasidan institutga tong sahar turib piyoda borardim qishda. Men yetib borguncha oyoq suv bo'lib qolar edik. Institutda o'qishni bitirib tugataman, kirib men kechqurun kutubxonada kitob o'qib boshlayman. Soat 12 gacha kechasi. Chunki 12 da yopiladi, yigitlar ketadi. Va men pasportimda tashab TOEFL degan kitobni olib yana piyoda 12 dan keyin soat 1 da o'sha ammamniki Bozomzor mahallasiga boraman o'sha oyoq qo'l oyoq bilan. Ammam uyda shu yig'lab kutib o'tirardilar-da, esimdan chiqmaydi shu parovoyga oyoq kiyimimni qo'yib yig'lab qurtardi. Men agar tramvayga pulni sarflasam, avtobusga pulni sarflasam, men ukamga proyezdnoy bilet olib bera olmayman. Aslida shunaqa mana shu juda ham bir ta'sir qiladigan bir paytlar bo'lgan, lekin shunday ham haligi orzu o'qish, ilm olish orzusi hech qachon tark etmagan. Maqsad shu bo'lgan. Garvardga kiraman deb maqsad qo'yganimdan keyin, birinchidan maktabda yaxshi o'qishim kerak, 5 baho, ikkinchidan ingliz tilini yaxshi bilishim kerak. Bu kerakli narsa, lekin odam raznostoronniy rivojlangan bo'lishi kerak. Sportga qatnagan bo'lishi kerak, iskustvaga, muzikaga, agar qanaqadir hobi bo'lsa, o'shani ham odam yaxshi qilish kerak. Men oyimga aytardim oldin, qoda ertalab soat 7 dan turib, maktablarga borib, maktablardan keyin repetitorlarga borib, repetitorlardan keyin treniruvkalarga borib, kechqurun soat 8-9 labab uyga qaytardim-da. И o'shanda esimda bor, 14-15 yoshimda oyimga azgina jalvitsa qilardim-da. Hey oyi, o'rtoqlarim masalan ko'chada kinoga borishyapti. Maktabdan keyin uchrashishadi, teenagerskiy narsalar baribir ham qilishadi, bir-biri bilan obshatsiya qilib. Men baribir ham yoshligim teenagerskiy bo'lmayapti. Har doim o'qiyman, yo trenirovka, yo debat, yo boshqa narsalarga borib yuraman. Oyim aytardilar o'shanda odam bilan, shu agar bir narsani xohlagan bo'lsang, o'shanga erishaman desang, sen baribir ham shu qilayotgan ishingni qilavergan. Keyin boshqa odamlar, masalan, ko'chaga chiqqan, maktabdan keyin hech narsa qilmagan, keyin ular qatta bo'ladi, sen qatta bo'lasan deb aytishgandi. Lekin esimda bor, xafa bo'lganman rosa. Nimaga meni hayotimda vaqt o'zimga hech qachon yetmaydi? Har doim sinfdoshlarim ham ustimdan ozgina kulardi, jila postoyanno qaqidir ketyapti, bir narsa qilishi kerak. Ochin band zaynet deb aytishardi-da. Bilardim, Avstraliya juda qimmat davlat. Shuning uchun birinchi bo'lib ish qidirganman. Bir oy deganda internet kafega ishga kirib ketdim. Internet kafeda ish topdim. 2 haftadan keyin esa supermarketda yana bitta ish topganman. Supermarketda shanba yakshanba kuni ishlardim. Internet kafeda esa o'qishimdan keyin soat 3 ta 4 dan keyin soat 9 gacha ishlardim.
internet kafenin uzda derslerini kıyamam. Üniversite bitirgenimden ki, borib etdim o'zimga, yo, boshqa birovga ishlagim kelmayapti, o'zimni biznesimni boshlayman dedim. 2005-yilda endi internet kuchayib kelayotgan paytlari edi. Endi mana YouTube chiqdi. Mani xayolimda shunaqa g'oya bor edi. Qanaqasi shu o'qigan bolalardan biriga aloqada bo'lsam. Endi o'zimga g'oya keldi. Sistema tuzishim kerak, bir-birini ulaydigan. Menga bitta og'anim yetib qoldi. Sen Facebook degan narsaga kirgin degan. The Facebook deyilardi. Kirgin. Account bergan menga. Kirganman, ko'rganman. Amerikada rivojlanib kelayotgan bo'lgan. 6 oymi, 7 oy endi bo'lgan edi boshlaganiga. Shuni ko'rganman deb aytganman, Avstraliyada qilaman deb. Keyin prezentatsiya tayyorlaganman partnyorlarimga borib, katta o'zbekistonlik yigitlarga shu narsani ko'rsatganman. Mana shunaqa ish qilmoqchiman. Yordam bering. Shu bolla menga pul berishgan. Birinchi bo'lib ular pul bergan. Shundan men o'zimni biznesimni boshlab ketganman 2005-yilda. Men muvaffaqiyat kaliti bilim olishda deb bilaman. O'qish bilan birgalikda nazarimda aniq tartibga rioya qilish kerak. Muvaffaqiyatga ilhomlantiruvchi kuch ham shunda, muntazam va doimiylikda. O'qish bilan birgalikda yana senda muayyan tartib ham shakllanadi. Chunki sen o'qishga ma'lum belgilangan vaqtda borasan. U yerda yangi bilimlar olasan. Uyga qaytasan, darslaringni qilasan. Hammasi ma'lum tartibda shakllanadi. Shu tariqa biz yangi bo'limlarni o'zlashtirish jarayonida ma'lum bir tartibga ham moslashib boramiz. Keyinchalik bu bizning hayotimizda juda muhim ahamiyat kasb etadi. Sonunchilari boshida O'zbekistonda juda qiyinchilik bo'lgan. Magazinlarda payob berilardi, yog' o'lchab berilardi, un o'lchab berilgan paytlar. Men yoz oyida borardim, qishloqqa borganimda bug'doy o'rimidan keyin kombayn chiqib ketgandan keyin orqasida qoladigan bug'doyni terardik. O'sha onam bilan singillarim bilan hammamiz terib, uni qopga joylab, tegirmonga olib borib, tegirmonda un qilib shunda yegan kunlarimiz bo'ldi. Meni bugungi kundagi yutuqlarimni, ozmi ko'pmi erishgan yutug'imni asosiy mezoni bu mana shu qiyinchiliklar. Qachonki inson chig'irdan o'tmasa ekan, nariyoqda yaxshi hayot bo'lmaydi. Xoq u ilmiy chig'ir bo'lsin, og'ir. Xoq u mehnat bo'lsin, xoq og'ir mehnat bo'lsin. Ya'ni o'sha 90-yillarni boshida xalq orasida ham, qishloqqa borsangiz ham, shaharda ham, Toshkentda ham shunaqa gaplar bo'lgan. Bozorga chiqmaysanmi? Tirchilik qilsang bo'lmaydimi? Nima qilasan, o'qib nima bo'larding degan bir xalqimiz orasida ham hamma joyda ham shunday gaplar ham bo'lgan. Mani qulog'imda ham chalinadi u gaplar. Menda ham bo'lgan. Lekin baribir oliy maqsad. Oliy maqsad nima? Yashashdan maqsad nima? Qayerga bormoqchisan degan narsa har doim mani ko'nglimda bo'lgan, o'sha ruhimda bo'lgan va shunga qarab harakat bo'lgan. Nimaiki qilib bo'lsa ham, qanaqangi qiyinchilikka qaramasdan baribir shu orzuga erishaman degan harakat bo'lgan menda. Amerika Qo'shma Shtatlariga o'qishga kelish bu qiziq voqea bo'lgan. Amerikaning USAID agentligini hamkorligida bir kompyuter markazi tashkil qilganmiz institut qoshida. Shunda o'sha Umidda o'qib kelgan vaqtidagi o'rtoqlarimiz kelib ishga kelgan va o'shalarning ko'magi ostida, o'shalarning bir motivatsiya bo'lgan ular mengaki, ular aytganki, topshirgan sen o'tasan. Keyin esimdan chiqmaydi, biz o'sha yozganmiz, meni maqsadim nima, nima uchun topshiryapman, hammasini. Va men hujjat topshirdim. Javob keldiki, keyingi etap bu test, imtihon topshirish ingliz tilidan, TOEFL topshirish, GRE topshirish. Keyin aprel oyida 2002-yil o'sha markazda ishlab yurgan paytim telefon bo'lib qoldi, shunaqa o'tding. 1-iyulda 2002-yil ketasan AQShga degan. O'zimni soham bo'yicha o'sha Indiana universitetida magistratura sohasida o'qiganman 2 yil davomida. Agar bir narsa odam xohladimi, orzu uchun hech narsa harakat qilmasang, shu orzuing prosta orzu bo'lib o'tib ketadi. Odam orzusini orzudan maqsadga aylantirishi kerak. Maqsad bo'lgandan keyin shu orzu harakat bilan realist bo'lishi mumkin.
qiynaqda qiyin bo'ladi o'zingizni zastavit qilish, bir narsa qilishga qiyin bo'ladi. O'sha vaqtlarda orzuing bo'lsa ham, maqsading bo'lsa ham, qiyin bo'lgan vaqtlarida ichingdan bir narsa seni itarib turish kerak. Shuni motivatsiya deydi. Men kichkinaligimda odam to'g'risida qo'shnilar, yo oldimizda turgan obshchество etardi. Zuhriddinni masalan, hamma narsasi bor, yaxshi odam, yaxshi ishlaydi, oilasi bor, faqat o'g'li yo'q. Qariganida kim qariydi? Chunki qizlari endi erini uyiga ketib, ota-onasini esidan chiqazib, baribiram o'g'il bizda endi qariganingda suyanganing o'g'ling bo'ladi, baribiram shunaqa deb o'ylashadi. Odamni ustidan kulishgan, aytgan, Zuhriddin, nima qilasan, kela qizingga shuncha vlojeniya qilib. Baribiram repetitorlar ham endi arzon bo'lmaydi. Plavaniya kružok, basketbol kružok, onasi bunisi baribiram pul ketadi. Shunaqa qiyin topgan pulingni nima qilasan qizlaringga vkladovats qilib, baribiram katta bo'lgandan keyin erini uyiga ketadi, bola chaqasiga qaraydi. O'shanda rosa xafa bo'lganman. Nimaga men qiz bola bo'lib, qo'limdan hech narsa kelmaydigan odammanmi? Только потому что qiz bola bo'lganim uchun. O'shanda o'zimga maqsad qo'yganmanki, men o'sha odamlarga ko'rsataman. Sizlar qizlarni nedotsenivat qilayotganingizni hali xafa bo'lasizlar o'zingizlar shunaqa degan gaplaringizga, chunki men ham qiz bo'lsam ham ishlashni bilaman, orzu qilishni bilaman, maqsad qo'yishni bilaman. Xudo xolasa yaxshi o'qishlarga o'qib, yaxshi ishlarni topib ota-onamni rosa o'ynataman deb niyat qilganman. Masalan, mana ota-onam juda ko'p boshqa mamlakatlarga borishmagan edi. Hamma topgan pullarini rivojlanishimizga o'sha pulni tikishgan edi. Facebookga o'xshagan loyiha tuzganman. Faqat Avstraliya uchun bu. Endi tasavvur qiling, xuddi Facebookdagi narsani Avstraliyada boshlaganman. Avstraliya, Amerika ingliz tilida gapiradi. Facebookga konkurent boshlaganman. Xato bo'lgan. Nimaga xato? Chunki tili bir xil. Ularga Facebook yaqinroq bo'lib ketardi. Xuddi shu narsa bo'ldi. Mani loyihatim sal rivojlandi, Facebook undan ham ko'proq rivojlandi. Undan men o'lish boshladim. Keyin esa men og'aynalarimga telefon qildim, programmistlarimga telefon qildim, men aytdim, shu biz yoki o'lamiz yoki bir narsa qilishimiz kerak. Rossiya tarafiga qaraymiz dedi. Rossiya tarafiga qaraymiz deganimda yana kech qoldim. Kontaktni boshlab qo'ydim. Pavel Durov. Pavel Durovga yozganman. Senga o'xshagan loyiha qo'yatman Avstraliyada. Men seni bilaman degan. Bo'ldi, kel menga investor bo'lgin degan. Men xo'p bo'laman deganman. 100 ming dollarga kelishganmiz. Lekin yana bitta xato qilganman. 20% ga kelishganmiz. Men 100 ming dollar berishim kerak edi, men 20% olishim kerak edi. Oxirgi paytida men 51% berasam deb turib olganman. Nimaga? Chunki menga xato maslahatni berishgan, men o'zim ham neuverenni bo'laydim. Motivatsiya shundan ham kelganki, shu men qiz bola bo'lsam ham, singlim ham qiz bola bo'lsa ham, bizga ota-onamiz qarashgan, bizga san nepolnotsendaysan, yo san qiz bolasan, shuning uchun men pulimni senga ishlatmayman, obrazovaniyaga ahamiyat bermayman deyishmaganiga, bizni hurmat qilib, bizni orzularimizni poddержка qilgani uchun men ham o'sganimda ha, hech ham o'g'il ko'rmaganligi uchun afsuslanishmasin uchun deb men ham shu maqsad qilganman. Lekin men bilaman, meni odam ham, oyim ham hech ham afsus qilmasdi. Odamlar ko'chada etsa ham, bunaqa ko'l mana qilib ko'rsatsa ham, bunaqa qilib Zuhriddin nima qilyapsan san, nima bunaqa jinnimasan deb etsa ham, hech ham ahamiyat berishmasdi. Ular bilishardi, shu bolalarini baxtligi, salomatligi, ilmi ular uchun eng muhim narsa deb bilishar edi. 16 yoshimda Amerikadagi eng zo'r maktabga kirganman-da. Menga hech narsa to'lamaydigan qilib, polni byudjet qilib olib kelishgan Amerikaga. O'shanda ham odamlar oyim mendan so'rashgan, majbur qilishmagan, so'rashgan, Dilshoda, xohlaysanmi shu narsani? Yo, O'zbekistonda institutga kirasanmi deb aytishgan. Yo, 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 juda
Amerika'ya borib, shu maktabga borgim kelyapti. U maktabdan ko'p odam Harvardga, yo Stanfordga kiradi deb deganman-da oyimga adamga. Xo'p, shu narsani xohlasang, bolam senga qarshi turmaymiz, bora qol deb aytgan. Bo'lmasam, ko'plar oyimga ham, adamga ham kelib aytgan. Nima qilasan qiz bola Amerikaga bitta o'zi boradi, nima bo'ladi unga o'tdi, kim unga qaraydi, keyin uyga qaytgandan keyin odamlar nima deyshadi deb aytishardi adam bilan oyimga-da. Lekin hech kimga quloq solmasdan poddержать qilishgan-da, mayli bora qoldim. O'shanda maktabga borganman. Boston shaharida Amerikada 12-ta sinf bo'ladi. Men 11 bilan 12-ni Amerikada o'qiganman. Maktabda ham rosa yaxshi o'qidim. Baholarim yaxshi bo'ldi. Конечно, ko'p mana birinchi yili rosa ko'p uxlamadim, balki 3-4 soat vaqtim bo'lar uxlash uchun. Bilim olish uchun biron uzoq yerga borish shart emas. Qo'lingizdagi imkoniyatlar bilan o'qishingiz mumkin. Hozir kitoblar juda ko'p. Internet rivojlangan. Internet avvallari qo'l yetmas narsa edi. Hozir internet va kitob yordamida istagan bilimingizni olsangiz bo'ladi. Qay tariqa o'z biznesingizni ochish, qanday yo'l tutish, ya'ni o'zingizni qiynagan savollaringizga kitobdan topolmagan ma'lumotlarni internet orqali olasiz. O'zbekistonda umuman shunaqa katta bo'lganmizki, bizga har doim aytilgan. Uy vazifani qildingmi? Dars qilyapsanmi? Qachon topshirasan? Imtihoning qachon degan bir boshimizda turib har doim aytib kelingan. Tizim shunaqa bo'lgan. Men bu yoqqa kelganimdan keyin birinchi men uchun shok shunaqa bo'lganki, bu yerda hech kim aytmas ekan. O'qi, darsni qachon qilasan, hisobotni qachon yozasan degan narsa bo'lmagan. Men birinchi semestrda futbol o'ynaganman, o'qiyman-da deb yurganman. Aka, imtihon kelyapti, men baholarim tushib ketgan. Agar shuni to'g'rilamasangiz keyingi semestrda qayda borishadi universitetdan. Men shunda ta'sir qilganki, shunchalik ta'sir qilganki, nimaga men shuni bilmaganman. Birov aytmagan deganda shu men rahbarim aytganki, Amerikada birov aytmaydi. Sen bu yerda o'zingni ustingni o'zing ishlash uchun kelgansan degan bir tushuncha bergandan keyin keyingi semestrga borganda men baholarimni albatta ko'targanman. Hamma kurashish kerak yaxshi baho uchun, yaxshi ilm uchun. Ota-ona senga sharoit yaratadi. O'qishing uchun, ilm uchun o'qituvchilaring senga yo'l yo'riq ko'rsatadi. Har bir fan bo'yicha, har bir soha bo'yicha, lekin mehnat va unga erishish natija bu senga bog'liq. Ya'ni raqobat shundayki, siz raqobat bozorda o'zingizni ilmingiz, qo'lingizdagi hunaringiz bilan raqobatlashasiz. Yaxshi yashash uchun, yaxshi ilm olish uchun, aqlli inson bo'lish uchun, farosatli bo'lish uchun raqobatbardosh bo'lish kerak. Kadr bo'lish uchun raqobatbardosh bo'lish kerak. Pavel Durovdan o'xshamaganidan keyin men Peterburgdan Moskvaga o'tdim. Moskvada 2-3 hafta bo'ldimda harakat qildim. Nima qilsam bo'ladi? Keyin tushundim. Hech nima qo'limdan kelmas ekan. Pavel Durovga yana bir marta yozdim. Basha dedim. Ke, men investitsiya qilay dedim. Keyin menga aloqaga chiqib ketdi. Sho poyst ushol dedi. Men sani puling menga kerak emas dedi. Sen bana yozmagin dedi. Şunaqa ta'sir qilgan edi. Yig'lab yubordi degan bandi. Moskvadan bilet olganman, Toshkentga kelganman. Toshkentga kelib turib, nima bo'layotganini o'zim tushunmasdim. Chunki meni qo'limda proyekt edi. O'zim proyektni o'ldirib qo'ydim. O'zim xatolarimdan kontaktiga kira olmadim. Nima qilishimni bilmadim deb o'tiraverdim. Xonada o'tirardim, televizor qarayardim, o'yin o'ynayardim. Har kuni faqat VKontakte ishlardim. Og'aynilarimdan, "Sen eshitdingmi, Rossiyada mamlakat VKontakte degan proyekt paydo bo'pti. Televizorni yoqsam, VKontakte va Rossiyski proyekt o'sib boryapti" deb aytishardi. Hech kim kelmasa, o'chirardim. Har bittasi gapirsa, men o'zimni o'zim o'ldirib kelardim. Avstraliyadan menga telefon qilib urishdi. Qarzingni to'lagan, qarzingni to'lagan deb telefon qilishdi. Kompaniyalar telefon qilishdi. Qattan O'zbekiston nomerimni topishdi, men bilmayman, og'aynalarimdan bo'lsa kerak. Telefon qilib urishdi, qilib urishdi. Odamlar kirardilar, deydi, "Nima bo'pti?" deydilar. Men tushuntirib berganman. "Anda qarzlarim bor. Bermaysanmi?" deganlar. "Men bera olmayman" deganman. "Shunaqa qochib yuraversanmi?" "Men nima qilishimni bilmayapman" deganman.
sen o yaşın neçi de? Şu, 23. Otur uğrasam degenler. Anıma kılı degenler. Astralya'ya var degenler. İşlerken degenler. Karzini yapken degenler. Ben yapamayım ben degenler. Cüde katta karz. Bilesem mi oğlum? Hayatı indi başlamadı degenler. İndi başlamadı. Hayatı indi hali buna kadar nesil kub boladı. Problemen yukalmıydı degenler. Yani adam yaparken de, cahilden yaparken de, ano, sen korkup olasın, degen de yakıyken de, hani ciddi deyip gitken. Şunu da çimadanlarımı yığırken ben, adı Avustralya'ya yuvarayın degen ben, biletimle de haberin. Kedesem de degen, hani kedemem. Bu da yaşı, biletini haberim var. Çünkü yenge $200 verişken. Şunu da Avustralya'ya kaçıp gitken ben. On ikinci sınıfta ki institutga dokument berishing kerak. 10 ta, 15 ta, 20 ta institutga berishing mumkin. Atigi 2 ta institutga berganman, Harvard bilan Stanfordga birinchi bo'lib. Keyin agar kira olmasam yana boshqasiga beraman deb o'ylaganman, chunki baribir ham anketaga ham har bir ta institutga podavat qilsa ham pul to'lash kerak. Mani oilamda jeyna ko'p pul bo'lmagan, esimda bor. İçimde xudo xolasa kiray deb o'ylaganman, lekin men bilardim shu narsa qiyin. Chunki meni maktabimda o'zimda ham rosa ko'p talantli bolalar bo'lgan. Abotda butun dunyodan eng talantli bolalar podavat qiladi, shu xulamasdan o'ylab chiqardim. Bo'ladimi, bo'lmaydimi? Chunki Harvardga, Stanfordga odam 60 mingta, 50 mingta odam dokument podavat qiladi. O'sha odamlar ham juda intilgan bo'ladi, juda o'zini ustidan ishlagan bo'ladi, международный математический олимпиадаларга boradimi, baribir ham endi rosa ko'p talantli studentlar o'tga orzu qiladi kirishni. Shu butun dunyodan orzu qilgan bo'lsa, shu studentlar endi hamma 60 mingta student ichidan mani tanlash kerak. U faqat 4% odam kiradi-da. Orzuing qancha katta bo'lsa, qancha qiyin bo'lsa, orzuingga yetib kelish ham shuncha qiyin-da. Shu keyin javobi qish vaqtida chiqardi-da. Internetdan, emaildan xat kelgan menga. O'sha xat yoki kirding deydi, yoki kirmading deydi, shu internetingda turibdi. Avustralya'ya qaytib kelganimda ofisim yo'q, qarzlarim bor. Eski xodimlarimdan ko'rishganman. Nima qilsam? Ishga kirdik. Shunaqa oylik olyapmiz deyishgan. Ay, yaxshi deganman. Ikkinchisidan so'raganman. Zo'r oylikka kirganman, zo'r oylik olyapman degan. Bo'pti, yaxshi deganman. O'zimga o'zim aytdim. Bir oydan keyin hammasidan kattaroq pul olaman deganman. Hammaga rezyume yubordim. Bir oy deganda ikkita kompaniya menga taklif bergan. Tender qilganman. Kim ko'proq beradi deb. Eng katta oyligini olib, ishga kirib ketganman. Shundan ishim ketdi. Pulim paydo bo'ldi. Bir yil faqat qarzni yopishga ishladim. Pul olardim, 90%ni yuborardim. Ishchilarimga, arendamga, telefonni kompaniyaga, serverni kompaniyaga hamma qarzlarni yopdim. I shundan qanaqadir ana svobodni odam bo'ldim da. I o'zimni qanaqadir kuchli his qildim. Bor-ku, ana yana qanaqadir chorni poyso olganimga o'xshadi. Hayotimdagi etapdan o'tdim. Bitta narsani tushundim. Har qanday muammoni hal qilsa bo'lar ekan. Muammo har doim bo'ladi. Muammodan qochish kerak emas. Hal qilish kerak. Shundagina progress bo'ladi. Shu o'tirdim, kompyuterga qaradim, qaradim, ocha olmadim, ocha olmadim. Oyimga, adamga Skype'dan telefon qildim. Billa o'tirdik. Oyi, ocha olmayman. Ada yo'q degandir menga, kirmading degandir. Yo'q qizim, bismillahir rohmanir rohim deb bosa qo, ko'ramiz deyishganida, yo'q qo'rqdim, dedi. Yarim soat qaramadim. Keyin bunda ko'zimni yumib bosdim-da. Kemda ko'zimni ochdim, oyimlar adam telefonda men bilan o'qiyapman. O'zim o'qigan
gapga ishonmayman de, shok bo'lib qolganman de, ki o'qiyapman. Sizga congratulations, pozdravlyayem, kirding deb yozilgan, lekin mana ichimda kirmadi deb o'tirib o'ylab o'tirdim de. Keyin mundo oyim kiribsan-u desalar, shunaqa baqirvardim de, hammamiz telefonda, oyim, adam, hammamiz baqirib, xursand bo'lib, xudoga shukr, shu xohlagan narsangga yetding deb juda oilaviy pobeda bo'lgan deb. Keyin deta bir oiladan keyin Stanforddan ham xat keldi. Stanfordga ham kiribman. Lekin o'shanda keyin o'yladim, qatta o'qiyman deb o'ylab, tanlab, uni ham maslahat qilib, lekin ichimda kichkinaligimdan Garvardda o'qiyman, Garvardda yashayman, o'tga boraman deb o'ylaganim uchun o'shanisini tanladim. Magistraturani bitirganimdan keyin bu yerda universitet menga ish taklif qilgan. Va 2004-yildan boshlab o'sha Rio Grande vohasiga ko'chib 5 yil ishlaganman. U yerda o'sha suv xo'jalik sohasida injenerlik sohasi. Texas A&M universiteti AQShdagi eng katta universitetlardan biri. Bugungi kunda bizda 70 mingdan oshiq talaba tahsil oladi va mingdan oshiq mutaxassislik yo'nalishlari bo'yicha talabalar tayyorlanadi. Va men o'sha fuqarolik injenerlik sohasida doktorlik dissertatsiyamni yoqlaganman. Men shu o'qishni boshlaganman. Farzandimiz tug'ilgan, Rio Grande'da ishlab yurganimizda ikkala farzandimiz tug'ilgan. Yani kichkina ikkita yosh bola bilan ayolim bilan ko'chib kelganmiz. Shaxsiy hayot va ish o'rtasidagi muvozanatni yo'qotib qo'yganimda, ota-onamni oylab ko'ra olmay, o'zimni yolg'iz his qilganimda ishdan ketishni, taslim bo'lishni istagan paytlarim ham bo'lgan. O'shanda dadam bu yerga nima maqsadda kelganingni unutma deb tez-tez takrorlardilar. Sen o'zi nima sabab bu ishga kirishni orzu qilgansan? Bu yerga ma'lum bir tajribaga ega bo'lish uchun kelgansan-ku, derdilar. Shunday ekan, nimaga qodirligimizni faqat o'zimizgina aniqlay olamiz. Chunki hammasi ong ostimizda. Ya'ni qila olmayman desangiz, demak bajara olmaysiz. Keyin o'zimga o'zim bu ishni bejiz qilmaganimni isbotlashim kerak edi. Har bir yo'l juda og'ir. Bu yo'l menikimi yoki o'zganing yo'li? Nazarimda men yutuqlarimga sabrim ortidan erishib kelganman. Oxirgi paytlarda men tez-tez prezidentimiz qizining nutqini kuzatishga odatlandim. Chunki ular odatda ilm olishni, asosan ayollarning bilim olishi zarurligi haqida ma'ruza qiladi. Bu mavzu meni ham juda xursand qildi. Ya'ni ular juda kerakli mavzuni ilgari suryapti. Qizlar o'qishlari zarur. Ma'lum bilimga ega bo'lishlari kerak. Har bir ayol bilim olishi kerak. Ular meni onam, dugonalarim, singillarim kabi. Shuning uchun vatanimizda ayollarni bilim olishlari mavzusi ko'tarilgani men uchun juda ham ahamiyatli va muhim. Kirganimdan keyin men o'ylardim. Mayli kirdim endi, lekin bu universitetlar juda ham qimmat bo'ladi. Yiliga 60 ming dollar bo'ladi. Bizda endi bunaqa pul yo'q, lekin grantli joylari ham bo'ladi. Shu o'sha xatni o'qigandan keyin yana ozgina kutishing kerak, senga yana bitta xat jo'natishadi. Grantni yutdingmi, yutmadingmi? Chunki 2-3 haftalardan keyin menga xat keldiki, shu men grant yutgan ekanman. Polnostyu hamma pulini universitet o'zi to'laydi. Ke Stanforddan yozdi. Stanforddan biz ham hammasini senga to'la beramiz deyshtdi. Faqat kelgan biznikiga hammasini to'laymiz, sen faqat biznikida o'qi deb ular ham aytishdi. Ke esimda bor, Stanforddan bitta kirish otdelidan xotin telefon qilib, keyin mendan so'radi, qayerga yana kirding deb so'radi. Garvardga ham kirdim, lekin o'sha yerga borgim kelyapti shekilli desam, nech pul berishyapti deb so'radi. Chunki biz undan ham ko'proq senga byudjet yana tashlaymiz agar xohlasang deb aytishgandi. Soревнование ularda bo'lgan. Bitta konferensiya boshlanadi. Tech Crunch degan. 2010-yilda birinchi marta Moskvada o'tkazilishdi. Bilet olib Moskvaga uchganman. Moskvada Rossiyani hayoti menda boshlagan. Shu konferensiyadan keyin. Shu konferensiyada bitta o'zbek bolamdan tanishib qoldim. Kupon degan loyiha boshlashgan. Men 5-chi bo'lib kirib kelganman bu loyihaga. Shu loyihadan keyin meni Rossiyadagi hayotim ketdi, biznesim ketdi. 1 yil ulamdan bo'ldim. Undan keyin
o'zimni konsaltingovi kompaniyamni boshladim. Undan keyin Plovcomga pul tikdim. Keyin O'zbekistonda Rossiyadan turib TCK degan coworking center ochganman. O'zbekistonda birinchi coworking center. Rossiyada yana biznesga kirib ketganman. Bir kuni o'tirib o'zimga o'zim qaror qildim. Amerikaga ko'chaman. Bo'ldi, bo'lmadi. Rossiyada yashagim kelmayapti. Chunki Rossiyani ham ko'rdim. Orzum Amerika edi. Shuning narsalarimizni yig'dik, Amerikaga keldik. Kichkina uyga joylashdik. Bolalarimni esa Toshkentga yubordim. Bir yilga Toshkentga yubordim. Chunki aniq emas edi, qola olmaymanmi Amerikada, qola olmaymanmi. Bir yilning ichida shunaqa viza olishim kerak ediki, yashashga va ishlashga ruxsat berilgan viza. Bitta yurist menga aytdi: "Bobur, sen bilasanmi, sen ekstraordinarsan" dedi. Chiqib ketganimdan keyin ayolga aytdim. Nima deyapti? Men vobshe unaqa odam emasman-ku. Sen bilasan-ku, men ekstraordinar emasman dedim. Uyga qaytib keldim, ayolim o'zi o'rganib, ekstraordinar nimaligini o'rganish boshladi. Men aytardim, kerak emas, boshqa narsani qaragan, u to'lmaymiz, biz to'g'ri kelmaymiz bu narsaga degan. Kirganingdan keyin endi hammasi endi qiyinchiliksiz ham o'tmaydi. Hamma studentlar saralangan bo'ladi. Oldin balki maktabingda o'qib, eng umumiy student bo'lsang, Harvardga kirib kirganingdan keyin sandan rosa ko'p yaxshiroq, miyasi yaxshiroq ishlaydigan, matematikani yaxshiroq o'qiydigan odamlar ham bo'lar edi-da. Professor menga aytgan edi-da. Dilshoda, sen juda ko'p savol beryapsan. Men bilmayman, sen bu yerda matematikani epla olasanmi, epla olmaysanmi deb shunaqa deb aytgan edi menda. Esimda bor, kelanganman, to'g'ri qaror qilganman, epla olaymanmi, epla olmaymanmi. Lekin o'zimga va'da berganman, men сделать, отдать всё 150%. Menga aytgan professor, что сам epla olmaysan degan professor 5 bahoga bitirganmi. Talaba bo'lganingizdan keyin qiyinchiliklar boshlanadi. O'sha qiyinchiliklar paytida meni ayolim nasiboxo ishlagan. Ishlaganda qanaqa ish bo'lgan? Bu mahalliy gazeta tarqatish. Soat 3 ta turiladi, borib gazeta olinib, mahalliy gazeta xonadonlarga chizib berilgan karta bo'yicha mashinani ikkita derazasi ochib qo'yilib, tashaladi. Ko'chani u betiga, bu betiga. Va meni ayolim shu ishni qilgan. Shunaqangi og'ir mehnat, sovuq, qishmi, qormi, yomg'irmi qilishingiz kerak har kuni. Bozor kunlari, yakshanba kunlari gazeta qatlashadi. 2 marta borib kelishingiz kerak. Chunki o'sha reklamalar qo'yiladi unga, boshqa bo'ladi. Og'ir uni taxlash kerak, salafanga solish kerak. Yomg'ir yog'sa salafanga solishingiz kerak uni. Ichiga yomg'ir tushsa odamlar telefon qilib shikoyat qilishadi. Shikoyat qilsa bizni pulimiz olib qo'yishadi. Men bir kun chiqdimki, yordam beraman deb. Ishonasizmi? Erkak kishi o'tirib turib, men shuni epla olmadim. Juda og'ir mehnat bu ayol kishi. Qanaqa qilib kechasi qorong'ida qaysi uy qanaqaligini biladi va tashaydi. Va oxirida o'zlashtirdim o'zim ham, qiyinchilik bo'lsa ham, lekin mana shu turmush o'rtog'imni yordami bilan, keyin boshqa mehnati bilan men o'sha doktorlik dissertatsiyasida dasturda o'qidim. Men har doim aytaman, meni ayolim gazeta tashab, meni doktorni o'qigan deyman. Bu haqiqatan rost. Chig'irdan o'tish yana. Ham ikkita yosh bola o'qish kerak. Men o'zim stipendiya olganim bilan stipendiya yetmaydi. Kechasi bilan o'qiyman. Ayolim kechasi turib, uchta turib, kechasi gazeta tashiydi. Mana bu narsalar ikkalamizga ham hayotimizdagi eng og'ir mashaqqatli kunlar bo'ldi. 100 soat kerak bo'lsa, bir narsani ustidan ishlash 100 soat ishlayman. Kirdim Harvardda, o'qidim, bitirdim. Endi nima qilaman deb o'yladim o'zimga. Dunyodagi eng ko'p tadbirkorlar, milliarderlar Harvardda biznes shkolasida o'qigan.
Shuning uchun o'zimga maqsad qilganman. O'shga kirgim kelyapti deb, testlariga tayyorlanib, Wall Streetga ishga kirganman. Aksiya obligatsiyalarga investitsiya qilib, New Yorkga ko'chib, dokumentlarni tayyorlaganman. Harvardda biznes shkolasiga kiraman deb. Esimda bor, adamam menga aytdilar: "Dilshoda, mayli, o'qidingmi? Balki yetar, yo yana o'qiging kelyaptimi?" deb so'raganlar mendan adam bilan oyim. Ha, yana o'qigim kelyapti, finans sohasida ishlagim kelyapti deb aytganman-da. A, mayli bolam, agar shunaqa intilishing bor bo'lsa, mayli shunaqa qiling kelsa, qilaqo deyishgan edi-da. Harvard biznes shkolasida MBA magistraturasida biznes sohasiga o'qidim. Bugungi kunda men Shvetsariyaning UBS bankida ijrochi direktor sifatida faoliyat yuritaman. Faoliyat hududimiz Amerika qit'asi, ya'ni Kanada, AQSh va Lotin Amerikasi kabi. Mening jamoam asosan banklararo shartnomalar, tranzaksiyalar va turfa bank operatsiyalariga oid ishlarni bajarishadi. Bizni butun jahon bo'ylab hamkorlarimiz bor. Ya'ni Shvetsariya, BMT, Yevropa ittifoqi va albatta AQSh. Men bu ishga avval boshda kelganimda bunday nufuzli bankda ishlash juda katta yutuq ekanini o'ylaganman. Uning mashaqqatini esa haftasiga 90 soatlab ishlashga to'g'ri kelganida, kechalari uxlamay chiqqanimda, shaxsiy hayotim o'rtasida muvozanatni topa olmay qiynalganimda tushunganman. Oxirgi 3 oy aylandimda ketdim. Bo'ldi. Shu ayolga yana bir marta borib, yana gaplashamiz. Shu kerakli menga dokumentlar yig'ib bergin degan. Hammasini yig'ganimizdan keyin 200 varoqli papka bo'lgan. Olib kelganman, topshirganman, tekshirgan bir xatni topshiramiz degan. Pulini to'laganman. To'laganimdan keyin 8-9 kunda vizamni olganman. Bu vizani olganingizdan keyin sizga 3 yil yana muhlat beradi. Mana siz ekstraordinar misiz? Fohiz bo'yicha ishlang, bu narsa qiling. 6 oy deganda kompaniyani tuzib sotdim. Dogorni qo'limga oldim, yuristimga keldim, aytdim, qara, kompaniyani sotib olishadi dedi. Shunda kompaniya o'tdi, qaradi, o'qidi, ishonmadi. "Mo'bir, bu real narsami?" dedim. "Ha, real" dedi. "Yaqindagina vizani oldim. Qanaqasi qilding?" dedi. Shunaqa bo'ldi. Tuzdim yana kompaniyaga, harakat qildim. Sotib o'tdi. "Bo'ladimi?" deganman. "Bo'ladi" dedi. Topshiringli green card dedim. Topshirdik. 7 kunda olganman men green card. Shundan yangi hayotim boshlandi. Amerikada. Amerikada Texasda shunaqa qadriyat bor, Rodeo. Shu otlarga minib, uyga buqalarga ustiga o'tirib, o'sha vaqtga keladi. Kecha qarab turib, men o'zimni ko'rdim shunda. Har bitta davlatga borsa, men o'zimni o'sha vaqtim ana, o'sha vaqtim keladi. Shu hayotim o'zi radio. Biznes shkolani bitirdim. Biznes shkoladan keyin matematika o'qiganim uchun menga raqamlar juda yoqadi. Shuning uchun men finans sohasiga qiziqib ketganman. Menga eng yoqqan kompaniya Wellington Management degan kompaniya edi. Men hozir o'sha kompaniyada ishlayman. U kompaniyaga kirish endi juda ham qiyin edi, chunki ko'p odam o'tda ishlash xohlaydi, juda katta kompaniya, trilliard dollarov оборот. Tim bo'lsa, agar amerikanets bo'lmasang ham, undan ham qiyin, chunki ular u kompaniyalar senga viza olib berish kerak. И ular amerikanskiy государствoga etish kerakki, что biz bu yerda Amerikadan shunaqa talant topishga harakat qildik, lekin topa olmadik, shuning uchun biz xorijdan chiqqan odammi ishga olamiz deb viza olib berish kerak. O'tga kirish uchun men 45 ta intervyudan o'tishim kerak edi. 45 ta intervyudan o'tib, ishga kirganimda juda xursand bo'lganman, juda faxrlanganman, chunki finans sohasida Wall Streetda в основном erkak kishilar ishlaydi. Ayollar juda kam. Men o'qishim tugatganimdan keyin 3 yil men ishlaganman va ish davomida topgan oyligimdan ayolimni o'qitganman. Ayolim Nasibaxonam o'sha hamshiralik yo'nalishi bo'yicha o'qish boshladilar va talaba bo'lib o'zlari ham o'qib bitirdilar. Bunaqangi qiyinchiliklarni yengishni eng asosiy sababi ham o'sha yoshlikdan og'ir mehnatga toblanganlik.
Men hozirgacha ham hech qachon og'ir mehnatdan qochmayman, qo'rqmayman. Qo'rqmaslik mehnatdan. Chunki men bilaman, hamma narsaga og'ir mehnat bilan erishiladi. Va oila bir-birimizga bo'lgan mana o'sha paytdagi qanchalik kerak bo'lgan yordam. Men kuch olamga olganman buni. Agar o'sha aravani ikki kishi tortmasa, kelishib chin yuragida mehnat qilinmasa, o'zgarish bo'lmaydi. Oldinga siljish bo'lmaydi. Buni hammasining tagida mehnat, bir-birini hurmat qilib, yaxshi ko'rib, ko'tarishlik va oilani himoya qilishlik yotadi. Hammasi shu. Universitetda ham ishim zo'r edi, lekin men aytdim, o'zim sinab ko'rmoqchiman. Keyin o'sha 2019-yil ko'chdik Temple shahriga, uyli joyli bo'lib, kompaniyada ish boshladim. Hozirgi kunda men kompaniyada texnik suv xo'jalik loyihalarini direktor hisoblanaman. Butun suv xo'jalik, oqova suvlar, shu yo'nalish bo'yicha men ishlab bor. Bugungi kunda men ikkita kompaniyani yurgizyapman. Birinchisi Jaftin degan outsourcing kompaniya. Klientlar kelishadi bizga. Onlayn magazin tuzib bergin deyishadi, yoki telemeditsina tuzib bergin deyishadi, yoki yana boshqa narsa tuzib bergin deyishadi. Shu kompaniyalar uchun biz proyektlar tuzib beramiz. Ikkinchi kompaniya miz.com degan kompaniya. Ikkala kompaniyamda 50 ta xodim ishlaydi. 4 ta davlatda. O'zbekistonda, Hindistonda, Izroilda va Rossiyada. Haftada bir marta yarim soatlik video konferensiyaga chiqamiz. Men 2005-yildan beri masofadan ishlab boraman. O'zim esa 2013-yildan beri o'zim uzun ofisga boraman. Hozir O'zbekistonda Bobur Akilxonov Texnologiya akademiyasi bor, ishlayapti, bolalar o'qiyapti. Bu yerdagi chiqqan bolalarni xudo xolisi kelajakda menga kerak bo'lsa, men o'sha bolalarni olib qolaman. Lekin bu bolalar o'zlari borib ish topsa bo'ladi. Bu davlat uchun, bizani ekonomikamiz uchun yaxshi narsa. Men bu narsani pul uchun qotganim yo'q. Men xursand bo'laman, boshqa akademiyalar ham ochilsa. Mana men bilaman, O'zbekistonda boshqa akademiyalar bor. Bizdan yaxshiroq akademiyalar bo'lishi mumkin. O'tib boringlar, o'qinglar. Eng kerakligi O'zbekistonda mutaxassislar paydo bo'lsa. Chunki mutaxassis paydo bo'lsa, shundagina boshqa kompaniyalar kelib, o'ta ofis ochadi. Nimaga hozir katta kompaniyalar, IT kompaniyalar O'zbekistonda ofis ochmayapti? Chunki bitta kompaniya kelsa, kattaroq kompaniya. Ishchi olsa, 1000 ishchi olish kerak. Hozir 1000 ishchi olsa, bu hamma kompaniyadagi bolalarni yig'ib olish kerak. Endi qarang, ikkita kompaniya kelsa, 3 ta kompaniya kelsa, 4 ta kompaniya kelsa, ularga yetmayapti odamlar. Ular qaraydi-da bozorda qancha ekan, mutaxassislar qancha bo'ldi, dasturchilar bormi bo'ldi? Qaraydi, balkim 500 ta, 600 ta, 1000 ta bo'lishi mumkin. Ha, bu bizga kam. Bizga kam dedi. Kompaniyamizning nomi Kasperk Patrick & Associates degan bu injenerlik konsultantlik kompaniyasi Temple shahrida joylashgan. Asosiy qiladigan ishimiz fuqarolik injenerlik, ya'ni bular yo'llar, infratuzilma, toza ichimlik suv inshootlarini qurish, dizayn qilish, loyihalash va asosiy mijozlarimiz shaharlar. Mana shaharlarda bitta yo'nalish qiladigan ishimiz bu shaharni oqova suv tizimini loyihalash. Keyingi 50 yilga loyihala berish. Eng katta hozirgi kundagi, bugungi kundagi loyihalarimizdan bittasi Temple shahridagi toza ichimlik suvini tozalash inshootini kengaytiryapmiz. Qurilish loyihamizning bahosi 48 million dollar. 2 yillik loyiha. Qurilish ishlari boshlangan. Suv tozalash hajmini biz yana 2 barobarga ko'taramiz. Hozir taxminan 110 million litr kuniga suv tozalanadi o'sha inshootda va uni biz yana kengaytiramiz. Bizning kompaniyamiz oxirgi bozordagi bo'layotgan ilmiy, eng oxirgi ilmiy ishlarda bo'layotgan o'zgarishlarni, natijalarni olib biz quramiz. Har bir qilinadigan ishni tagida fundamental ilm, ilm deganda ham kechagi kashfiyot tushuniladi. Mani shu gardanimga bir javobgarlik bo'ladi, chunki mana shu suvdan men ham ichaman, oilam ham ichadi. Zimmaga yana ham katta javobgarlik yuklaydi. Nimagaki ultraviolet tizimi bu juda ham qimmat tizim.
Lekin undan olinadigan natija odamlarni sog'ligiga boradigan, suvni tozalaydigan, dezinfeksiya qiladigan natija unga sarflanadigan pulni olib tashlash narsa emas. Ya'ni biz shuni anglab yetamiz, jamiyat, tizim, shahar buni juda ham anglab yetadi. Bugun sarflanadigan 46 million dollar keyingi 50 yilda milliardlab daromad keltiradigan, foyda keltiradigan insonlarni sog'ligini asraydigan. Xulosa shuki, ilm bo'lmagan sohada, ilm oldinga qo'yilmagan, ilmga sarmoya qilinmagan soha hech qachon oldinga siljimaydi. Mani hayotimdagi muvaffaqiyatga erishish formulasi bu birinchi bilim. Bilimsiz siz hech qayerga keta olmaysiz. Ikkinchisi maqsad, maqsad qo'yish kerak. Odam bilish kerak qayerga ketayotganini. Uchinchisi sabr. Men o'zimni tajribamdan aytamanki, sabrlilik bo'lmasa, ishingizni tashlab ketasiz, oxirgacha tugata olmaysiz. Uchalasini birlashtirsangiz, muvaffaqiyatga erisha olasiz. To'g'ri, muvaffaqiyatga erishib ham siz ko'p narsani o'rganib borishingiz mumkin. Lekin eng muhimi xatolardan to'g'ri xulosa chiqarish. Meni tajribam, meni xatolarim hayotimdagi asosiy va foydali dars bo'lganini anglayman. Agar xato qilsam, men odatda onamdan maslahat so'rayman. Ular yaxshi maslahatchi. Dadam esa asosan bir xil maslahat beradilar. Dadamdan biror narsa haqida so'raydigan bo'lsam, ular meni o'tkizib, "O'zing qanday fikrdasan?" deydilar. Ya'ni ular doim, "Kel, o'ylab ko'ramiz. O'zing nimani istaysan? Ya'ni qaysi yo'lni tanlamoqchisan? Nimalar qilmoqchisan? Ana shundan keyin hal qilamiz" degan so'zlarni aytadilar. Tanlash davomida esa men muammoga yechim ham topa olaman. Hal qilish jarayonida buni mustaqil hal qilganim menga yanada mas'uliyat yuklaydi. Shu tufayli yanada ko'proq izlanaman. Kimdandir maslahat so'raganingda u yechimni shunchaki aytishi noto'g'ri. Yaqinlarim bu borada meni to'g'ri yo'naltirib borishgan. Ular meni har sohada qo'llab-quvvatlashgan. Soat 5 dan keyin kechqurun qishloqda tizilib butun ayollar paqir ko'tarib ko'chaga chiqadi. Flaglarni ko'tarib chiqadi. Erkak kishi chiqmaydi suvga qishloqda. Ayol chiqadi. Ayol hamma ish qiladi va ko'chaga chiqadi suvga. Yig'lab yuborishga kecha borgan odam. Nimaga? Sen suv sohasida o'qigansan. Mahallangda suv yo'q. Onang, singillaring, opalaring flaglarni surib, 1 kilometr, 2 kilometrdan suv olib kelishadi bor. Qatorasiga ayollar turishadi. Men o'sha Termiz bilan Denovga qatnab, butun shu narsani ko'rib, bilasizmi, yomon ta'sir qiladi odamga bu narsa. Nimagaki men shunchalik jahon talabiga javob beradigan ilmga egamanda, uyimda suvim yo'q. Yurtga xizmat qilish degani mahallangizga kiring, mahallangizda muammosini o'rganing, shunga yordam bering. Orzu kelajakdagi shuki, shu bir kun kelib men qanaqa qilib bo'lsa ham o'sha kadrlar tayyorlash, O'zbekistonga o'zimni ko'nikmalarimni qanchalik bo'lsa harakat qilib shu O'zbekistondagi yoshlarga yetkazish. Ya'ni men har doim aytaman, biz ko'prikmiz. Oldingi avlod va biz hozir keyingi avlodga ko'prik. Men qanchalik baquvvat bo'lsam, keyingi avlod shu ko'prikdan o'ta oladi. Mana shu AQShda turib ham O'zbekistonda qo'limdan kelgancha o'sha ko'nikmalarimni hammasini yoshlarga berishga, kelajak avlodga berishga harakat qilaman. Chunki bu qarz. Vatan bizni shu kunga olib kelgan, ilm bergan, o'qitgan, ota-onalarimizni ham tarbiyalagan o'sha vatan. Demak, zimmamizda shuki, qachondir qaytarishimiz kerak. 16 yil Amerikada tursam ham, har yili kelsam, oyim bilan adamni ko'rgani, har yili aeroportga ketayotganimda yig'layman. Shu yozda oyim bilan adamni ko'rgani bordim. Birinchi xohlagan narsam, men ko'zim oldida mana chiqaman aeroportdan. O'tda oyim bilan adam turishadi, kutib turib, Dilshod deb kulib kutishadi. Shu yugurib achomlab, onangni hidini hidlaging keladi. Otini achomlaging keladi. O'zbekiston bo'yicha mani orzum o'z sohamdan gapiraman. Texnologiya ko'payish kerak. Dasturchilik ko'p bo'lish kerak. Chunki kuchlik dasturchilar O'zbekistondan chiqib kelsa, kuchli kompaniyalar chiqib keladi. Bu paxtadan ham, tilladan ham kattaroq eksport bo'la oladi. Menda 2005-yildan beri O'zbekistonda ofisim bor. O'sha paytda oylik to'lashim ham muammo edi.
internetni o'chirishardi. Skype ruxsat yo'q edi, telefon orqali gaplasha olmasdi. Juda qiyin edi. Unaqa qanaqa rivojlansa bo'ladi? Rivojlanib bo'lmasdi. Endi hozir internet bor. Hozir Skype-lar ishlaydi, IP telefoniya ishlaydi. Endi esa bizga vaqt kerak. Faqat vaqt kerak. O'zingizlarni bilimingizga tikilib bo'ling. Faqat bitta yo'li bor, boshqa yo'li yo'q. Bilimimiz bo'lsa, biz xalqdagi ko'tarilib boraveramiz. Mani orzularim O'zbekistonni yoshlari bilan ishlash va ularga o'qishga kirishga yordam berish. Agar orzu niyatlari bo'lsa, Garvarddami o'qiganimi, Stanforddami, yoki libo'y boshqa MITdami, yoki libo'y boshqa universitetda bu qancha kuchim bo'lsa, shu yoshlarga orzu niyatlariga yetishga yordam bergim keladi. Oila qurganimda farzandlarim ham ajdodlarini bilishlarini, O'zbekiston bilan bog'liq bo'lishlarini, u yerdagi o'zbek donini iforini his qilishlarini xohlayman. Ya'ni kelajakda qo'limdan kelgancha oilam bilan tez-tez O'zbekistonga borishni istayman. Farzandlarim ham xuddi men kabi buvi va buvalari bilan, ya'ni ota-onamning mehriga qonib katta bo'lishlarini orzu qilaman. Bu meni asosiy orzularimdan biri. O'zbekistondan ketganimga qaramay, O'zbekiston hech qachon meni qalbimdan ketmaydi. AQShda bir qiziq shu Amerikaga kelsangiz, ko'rasiz, yurganingizda, mashinada yurganingizda har bir uylarda, ko'pchilik uylarda bayroq bor, AQSh bayrog'i. Shunda men o'g'lim shunday bir savol berganki, nimaga bayroq, O'zbekiston bayrog'i yo'q, ko'rmaymiz ko'chada. Deb shunga bir orzu qilgandikki, mana shu yangi uyimizga shu tashqarida O'zbekiston bayrog'i turadi. O'zbekistonni qiziman, o'shda o'sganman, o'shda urf-odatlarini, madaniyatini, o'sha mamlakatda oilamni mehrini ko'rib, Amerikaga kelganimda ham shu madaniyatni, shu kulturani, odatlarni, ovqatlarini o'rtoqlarimga ko'rsatgim keladi. Chunki men chin dildan faxrlanaman. O'zbekiston bu mana maktabdagi og'aynalarim, mahalladagi do'stlarim, Gilos mahalladagi o'sayotgan Gilos dodamlar, rahmatli buvimlar, qarindoshlarim, uyimni sog'inaman, ota-onamni. Aytganimdagi O'zbekiston bu mening vatanim. Ma o'zimdan qo'rqib ketdim, o'rku.